Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlarga bugun mebellarni chiroyli qilib обзор qilib beramiz bir chekkadan. Bu modelimiz Trish modeli bo'ladi. 4.30 ga 2.30 komplektida 4 dona puf tumbasi bo'ladi va 1 dona stoli bo'ladi. Narxi 5,5 million so'm, O'zbekiston bo'ylab доставка si bepul. Shu narx ichida. Mana bu modelimiz кухонный sandiqli bo'ladi. 2 dona pufi bo'ladi, ochilib yopiladigan bo'ladi, sandiqli bo'ladi. Bunimiz rangi болотовый, xohlagan ranglardan qilib beramiz. Buni narxi 3 million so'm, доставка si ichida. Bunimiz high-tech modeli bo'ladi, 3 dona pufigi bo'ladi, pufigi 70 ga 50 bo'ladi va 1 dona stoli bo'ladi. Stolimiz 285 ga, bu yog'i 85 bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin ishimizni sifatini. 5,5 million so'm, 12 ta viloyatga доставка si ichida. 3 dona pufigi va 4.30 2.30, orqasi ham material bo'ladi, ko'rishinglar mumkin. Sifati garantiyasi bor 5 yil. Mana bu уголок imiz ham high-tech deyiladi. 1 dona stoli va 3 dona pufi bo'ladi. Bitta pufini заказ ga qilib berganmiz 4 ta qilib. 4.30 ga 2.30 va 4 dona yostig'i bilan. 5 million 600 ming so'mdan. 12 viloyatga доставка si ichida. Yostig'i 4 dona qo'shilgani uchun narx ham qo'shildi. Endi болотовый high-techimiz 1 dona stoli va 4 dona pufi. Bitta puf заказ ga qilib berdik. O'zi 3 ta puf bo'ladi. Tumbasi 4.30 ga 2.30, sifatiga alohida materiallarimiz moshik, ko'rishinglar mumkin. Orqalari ham o'zini materialidan bo'ladi. 12 ta viloyatga 4 ta yostig'i bilan 5 million 600 ming so'mga, доставка si ichida. Endi mana bu modelimiz 4.30 ga 2.30, 2 dona yostig'i bilan 5 million 550 ming so'm, stoli ham bor albatta. Mana bunday stollardan qo'shib beramiz. 12 viloyatga доставка miz ichida bo'ladi bu narxlar, ko'rishinglar mumkin. Pufilari buni 70 ga 50 bo'ladi. Pufilari ham katta bo'ladi. Stresslangan, xudo xohlasa sifatiga a'lo ishlarimiz. Mana bu ekrandagi nomerlarga telefon qilib заказ berishinglar mumkin. Заказ inglar 2 kun yoki 3 kunda tayyor bo'ladi. Sifatiga garantiya. Yostiqni ko'proq desanglar, ko'proq qo'shib beramiz, narx qo'shilib bo'ladi. Pufida ham o'zi 3 ta bo'ladi, 4 ta desanglar, donasi 250 mingdan qo'shiladi. Ishlarimiz stresslangan holatda boradi упаковка da. Xudo xohlasa, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Manzil Andijon.